108 Lacetti. Metan gazlari bor ekan. Yili nechi ekan aka? Sizlardami? Yo'q, sizlardami? Yili nechi ekan aka, sizlardami? Nechi? 10. Mexanika. Sveji turibdi, chexol poliklari bor ekan. Haqiqatda zo'r mashina ekan. Shumka ekan. Metanlari bilan. Kraskasi qayerda aka? Kalinkalarda bor aka. Kalinkalar. Polni shumka ekan a bu yo? Shumkasi bor. Assalomu alaykum. So'rashmadi elchin. Nechi pul deyapsiz aka? 6200 so'rayapmiz aka. Yurgani qanaqa edi? 190. 190 ming. Qo'llarda tiq degan ovoz yo'q. Hamma yo'q yaxshi, xudo xohlasa. 14-yildan beri o'sha bitta odam haydaydi mashina. Tirikchilik a bu? Tirikchilik. Nomeringizni yozsam bo'ladimi? Bo'ladi 90lik. 90lik. 151 Xo'p, hozir 90lik 151 66 55. 66 55. Aka, bir so'm kami yo'q joy bormi? Nechi? Necha beramiz? Qancha aka oxiri? Sizdan Mo'ljal bormi? Bor. Nechi pul? Yo'q, yo'q, biz sizdan aka kesib qo'ymaylik. 6200 deyapsiz. Ha. 90lik 151 66 55. 10-yil. 6200. Necha keldi? 10.